O'zbekiston va Qozog'iston xalqlari asrlar mobaynida yonma-yon yashab, tarixiy ma'naviy ildizlar, madaniyatlar, an'analar, odatlarning uyg'unligi bilan bog'langan. O'zbek-qozoq do'stligi uzoq o'tmishga, tarixga borib taqaladi. Bizning dinimiz bir, tilimiz bir-biriga yaqin, urf-odatlarimiz o'xshash. Tashkil qilingan tadbirda ushbu jihatlarga urg'u berildi. Unda ayni mamlakatda istiqomat qilayotgan vatandoshlar, Qozog'istonning rasmiy, ijtimoiy, siyosiy, madaniy, ishbilarmon doiralari vakillari hamda ommaviy axborot vositalari vakillari ishtirok etdi. Tadbir doirasida so'nggi 7 yilda ikki mamlakat o'rtasidagi hamkorlik va do'stlik aloqalari nafaqat siyosiy hamda iqtisodiy sohalarda, balki madaniy sohada ham rivojlangani ta'kidlab o'tildi. Tadbirga O'zbekiston Respublikasidan Qozog'istonga kelib, oliy o'quv yurtlarida tahsil olayotgan studentlar, qolaversa mehnat muhojirlari, mana 300 dan ziyod o'zbekistonliklar bugun dasturxonimizni mehmoni bo'lishdi. Tarixiy va siyosiy ahamiyatga ega bo'lgan uchrashuv bo'lib o'tdi. Biz Qozog'iston o'zbeklari do'stlik hamjamiyati har qachon hamkorlikda tadbirlarni o'tkazayotgan ekanmiz. Qozoq o'zbek xalqlarining do'stligi bardavom bo'lsin. Marosimning badiiy qismida xalqimiz kuy va qo'shiqlaridan iborat bo'lgan konsert dasturi namoyish etildi. O'zbek milliy kuy qo'shiqlari va raqslari yig'ilganlar yanada ko'tarinkilik ulashdi. Tadbir mehmonlari bayram dasturxoniga tortilgan palov, somsa va umuman o'zbek va qozoq xalqlarining boshqa turli milliy taomlaridan tatish imkoniyatiga ham ega bo'ldi. Bu kabi uchrashuvlar ikki mamlakat o'rtasidagi do'stlik aloqalarini yanada mustahkamlashga xizmat qilishi shubhasiz.